Assalomu alaykum do'stlar, hammaga. Ancha vaqtdan beri video chiqarmagan. Bugungi video ko'pchilik rasm bo'yicha, obработка bo'yicha bo'lgan yuzdagi rasmni filtrlash, ya'ni yuzni filtr qilish, har xil ko'rib turganingizni yaqinlashtirib ko'rsataman. Mana bu yerda hozir oddiy ortiqcha kerak joylar, dog'lar bo'lishi mumkin yuzda. Okey, mana ko'rib turganingizdek tanada va teshiklar bo'ladi bu. O'shalarda yuzni filtr qilish rasmlar obработкасы bilan qilamiz. Birinchi navbatda nima qilamiz? Birinchi navbatda buni ko'paytira olamiz. Ikkita ko'paytira oldik. Bunga bu yerda filtr bo'limidan blue'dan Gaussian blue tanlaymiz. Bu yerga 1 ya 1,5 beramiz. Xo'sh, hozir bu blurga yapti. Mana tayyor bo'ldi. Mana birinchi o'chirib qo'ysak mana. Xo'sh. Bu kamlik qilgancha 1,5 dan sal ko'proq beramizmi? 2 bersak yetadi. Xo'sh, bu mana bo'ldi. Bunga esa filtr bo'limidan hozirdan high pass beramiz. High passni buni o'zgina ko'rinarli qilib 1,5 beramiz. Buni bersang ham bo'ladi, 1,5. Kamaytirib. Buni hozir yana qaytadan Gaussian blurni ko'paytiramiz. İşte 10 beramiz. Yaxshiroq. Buni ya'ni hozir high pass bergan rasmimizni normaldan vivid light o'tkazib qo'yamiz. Ikkoni bitta gruppa qilib Ctrl G ni bosib bitta gruppa qilamiz. Olur. Ctrl-ga bitta gruppa bo'ldi. Endi bu gruppaga maska beramiz. Alt bilan bosib maska beramiz. Keyin esa mana bu yerdan brush tanlab bu yerda oqqa turishi kerak rang. O'zi o'chirib chiqamiz mana. Hozir bu yerda 100% qo'yaylik. Hardness 0 bo'lishi kerak. Bu brushdagi kichkinaligi mana bo'ladi o'sha. Men yaqinlashtirib ko'rsatsam bilinadi. Mana yuzdagi mana. O'sha orqali yuz filtr qilinadi. Faqat yuz qismiga, tana qismiga, boshqa joylarga bo'lmaydi bu. Asosan yuz bo'yicha yuzni filtrlash uchun ishlatiladi. Mana ehtiyotligi bilan ortiqcha joyga chiqib ketmasa, chiqib ketsa Ctrl Z qilib qaytaramiz. Bu yo'llarda ketdi mana. Ko'rib turganlaringiz kerak emas joylarni o'chiramiz. Sekinlik, ehtiyotlik bilan ortiq qo'shilmasi kerak boshqa narsalar. Hozir yo'q, chiqib ketdi chetga.
Brashni katta kichik qilish turuvchak va turuvchi qavslardan iborat qilsangiz bo'ladi. Katta kichik qilib. Xo'sh. Shu tarzda davom etadi. Ko'z ostilarini qilayotgan vaqtida ham kerakli joylarni qilish kerak. Tabiiy ko'rinish kerak. Notabiiy bo'lib qolsa bu ham bachkana bo'lib qoladi. Bu yo'llarini va hozir ular qo'llarini keltirsa chiqib ketadi tashqariga. Mana. Faqat bu teri uchun ishlatiladi bu filtrda, bunday qilib boshqa boshqa filtrlarga ishlatib bo'lmaydi. Xo'sh. Ko'rib turganlaringizdek chiroyli va mo'shni qilyapti. Bu mana videoni ko'rganlaringizdan keyin o'zlaringiz amaliy kod ko'rishlaringizni tavsiya qilardim. O'zlaringiz rasmlaringizni yoki internetdan rasm olibmi? Chunki amaliy qilinmasa bu quruq videoni ko'rgani bilan qolib ketaveradi nazariyaligacha amaliyotda sinab ko'rilmasa. Baribir amaliy sinab ko'rgan yaxshiroq. Chiqib ketdi. Xo'sh. Bo'yin ostilarini ham kerak emas joylarini Xo'sh, ko'rib turganlaringizdek tayyor. Endi buni alohida rasm qilib chiqaramiz. Ctrl Alt Shift E ni bossak alohida rasm qilib beradi. Mana buni hozir. Bu hozirgi filtr bo'lgan holati, bu esa oldingi holat. Natijani ko'rib turibsizlar. Endi buni ko'rgan amaliy sinab ko'rishlaringizni tavsiya qilaman. Shu bilan video darslik ham tugadi. Video yoqqan bo'lsa like va a'zo bo'lishni unutmanglar. Yana yaqinda yangi video darslar chiqaraman. Ancha vaqtdan beri chiqarmay qo'ygandim. Mana bir sabablar bor. Sizlardan qo'llab-quvvatlaringizni kutaman. Like, podpiska va keyingi darsliklar nima haqida bo'lishini kommentariyada qoldiringizlar.